Netanyahu, Isroil va Netanyahu ustidan xalqaro jinoyat sudiga berilgan ariza yuzasidan. Demak, Lotin Amerikasi davlatlaridan biri bo'lmuş Chili Isroilni Falastinni genotsid qilganlikda ayblab, Janubiy Afrika Respublikasi tomonidan berilgan da'vo arizasiga qo'shilgan. Shunday. Ya'ni bu guruhga qo'shilyapti. Demak, Lotin Amerikasidan Chili ham bu guruhga qo'shilyapti. Bu demak, biz deyapti, hech qachon xullas G'azoda bo'layotgan ishlardan jahlim chiqayotganini biz berkitib o'tirmaymiz. Va biz endi o'sha Isroilga qarshi xalqaro jinoyat sudida Birlashgan Millatlar tashkilotining xalqaro sudidagi ishga biz ham endi qo'shilamiz deb Gabriel Boric Chili prezidenti aytyapti. Endi keyingi masala. Bularni hammasini bitta savol qilib bermoqchiman. Endi Shokirjon buni belgilagan bo'lsalar kerak. Demak, Chili qo'shildi. Keyingisi Daryo uz nashrida chiqayotgan xabar. Shvetsariya Isroil va Hamas yetakchilarini hibsga olishga tayyor. Shvetsariya Isroil hukumati a'zolari va Hamas harakati vakillarini agar xalqaro jinoiy sud qaror chiqarib, ular mamlakatga kelgan taqdirda hibsga oladi. Bu haqda Shvetsariya parlamenti ma'lum qildi. Demak, Shvetsariya xalqaro majburiyatlarini bajaradi. Hukumat deputatlarining bir nechta savollariga javoban bu majburiyatni oldi, deyiladi bayonotda. Demak, bu Shvetsariyaning ko'pchilik hurmat qiladigan Shvetsariyaning bayonoti. Bu ham o'ylantiradi. Endi shu yo'nalishdagi so'nggi masala, Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressi xalqaro jinoyat sudiga sanksiyalar e'lon qiluvchi qonun loyihasini ko'pchilik ovoz bilan qabul qilgan. Demak, bunda 247 nafar kongressmen qo'llab-quvvatlagan, 155-tasi qarshi chiqqan. Bu ham bir ko'rsatkich. Deyarli qizig'i, qarang. Hozir respublikachilardan umid qilayotganlarga de bu gap. Respublikachilar deyarli ovoz bergan. Xalqaro jinoyat sudiga sanksiyalar e'lon qilishga respublikachilar deyarli to'liq ovoz beryapti. Endi aytishyaptiki, endi senatdan bu qonun o'tmasa kerak deyshyapti. Chunki u yerda ko'proq demokratlar va demokratlar unchalik istamayapti buni va Biden ham aytgan ekan, to'g'ri, xalqaro jinoyat sudining ishlari g'alati, lekin buni boshqachasiga hal qilish kerak, ularga sanksiya e'lon qilibmas, deyapti. Mana shu 3ta masala. Chilining bunga qo'shilishi, Shvetsariyaning biz hibsga olamiz deb bayonot berishi va AQShning xalqaro jinoyat sudiga sanksiyalar e'lon qilish. Arzuj aka, mana Latin Amerikası devletleri var ve Janubiy Afrika Respublikası var. Ve başka devletler ham var. Lekin mana şu ikkita devlet misolida ko'radigan bo'lsak, barchasiga bularning tarixiy og'riqli nuqtalari var. Yani hamisha har qanday qaror qabul qilishda, demak mana şu og'riqli nuqta o'zining ta'sirini o'tkazadi desak bo'ladi. Demak bu Janubiy Afrika Respublikasidagi apartheid siyosati. Yani bu chandiq Janubiy Afrika Respublikasining hech qachon esidan chiqmaydi endi. Va ayrizga Latin Amerikasi davlatlardagi, xususan Shimoliy Amerika, bugungi Amerika Qo'shma Shtatlari joylashgan davlatlardagi tub aholidagi mavjud juda chuqur jarohat. Bu Ispaniya bilan bog'liq, bu Fransiya bilan bog'liq, bu Buyuk Britaniya bilan bog'liq. U yerdagi tub aholi ayrim hududlardan to'liq yo'q qilingan. To'liq genotsid qilingan. Va mana shu chandiq g'aradujiga u yoki bu ko'rinishda siyosiy qarorlarni qabul qilishda ta'sir ko'rsatadi. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, Latin Amerikasi davlatlarining ko'pchiligi, demak, Isroilning bu siyosatiga qarshiligini ko'ramiz. Demak, tarixiy nuqtai nazardan mana shu turtki bo'layotgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi masala g'aradujiga, Latin Amerikasi davlatlarining ichida yagona bitta davlat borki, o'zini Yevropa rassasiga mansub deb tan oladi, hisoblaydi aholisi, bu Chili. Va Chilining tafakkurida Pinochet siyosati bilan bog'liq, demak, chandiqlar ham bor bu yerda. Ya'ni Pinochetni bugungi kunda masalasi ko'tarilyapti, ya'ni uning nimasida aslida Pinochetni Buyuk Britaniya boshqalar ham qo'llab-quvvatlagan. Amerika Qo'shma Shtatlari va hokazo. Qo'llab-quvvatlagan, hattoki o'sha Buyuk Britaniyada davolanayotganda qirolicha ham bor uni ko'rgan. Xuddi shuning uchun diktatorni. Diktatorni. Demak,
uning mana shu tarixiy yoki boshqa jihatdan tafakkur qiladigan bo'lsak, qarorlarga mana shu narsa ta'sir qilayotganligini ko'rish mumkin. Ya'ni bir tomondan Chili ko'proq o'sha Yevropadagi tendensiyaga amal qiladi desak ham bo'ladi. Ya'ni Yevropada uyg'ongan tendensiya Chiliga ham xuddi shunday ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, endi u Shvetsariya masalasi. Ya'ni u aytayapti, agar order berilsa biz albatta hibsga olamiz deyapti. Ha. Qarorga bir nima bor? Bir o'xshatish bor. Mana qo'ylarning ichida nimasi yuradi? Sarka deydi. Uni so'yishga olib ketayotganda serka deydimi? Serka deydi. So'yishga olib ketayotganda shundoq nimaga kelar ekanda, mana bundoq qilib hamma qo'yni olib kelar ekanda, mana temir nimaga kirib ketayotgan payt sakrab u yoqqa o'tib ketar ekanda. Bor, buni cho'ponlar yaxshi biladi. Menga qo'y boqadigan odamlar aytib berganda, serka shunaqa qiladi. So'yishga kelayotgan paytda qo'ylarni mamdo qiladi, kletkaga kirayotgan paytda sakrab nariyog'iga o'tib ketadi deydi. Qo'ylar ketaveradi keyin bir-birining orqasidan deydi. Shuning uchun masala shundan iboratki, tasavvur qilaylik, qarz o'ziga gipotetik tasavvur qilaylik. Netanyaxuni qo'lga oldi. Netanyaxuni qo'lga oldi va tabiiyki bu tergov yillab davom etadi. Netanyaxuni qo'lga olgandan keyin Hamasning a'zolarini qo'lga olish bu xamirdan qil sug'urganday gap bo'ladi. Qo'lga oldi va Hamasning liderlarini qo'lga oldi. Kimning himoyasi kuchliroq degan savol tug'iladi. Netanyaxuni ko'proq himoya qilishadi. Va uning advokatlari ham ko'p va bosimi ham ko'p, lekin Hamasni kim himoya qiladi bunaqa paytda? Ya'ni biz o'sha tarafini o'ylaydigan bo'lsak, bu serka bo'layotgan bo'lmasin, ya'ni bir boshqarilayotgan bir jarayon bo'lmasin. Himoya qila olmaydi o'zini. Ya'ni uni butun dunyoga Hamasning nimalarini terrorchi qilib ko'rsatish ehtimol kattaroq, chunki bular xalqaro tan olingan hukumat rahbarlari emas bular. Xuddi Talibonning bugun o'sha dala komandirlarga o'xshagan masala. Va jahon siyosatini va tizimini boshqarayotgan subyektlar sifatida mana shu Hamasning qo'lga olingan rahbarlari butunlay himoyasi qoladi. Shuning uchun buni turli xil o'ylash mumkin. Qo'shilaveradi, lekin nimani qamaydigan bo'lsa, Netanyaxuni qamaydigan bo'lsa, savol tug'iladi. Isroilning siyosiy rejimi qulaydi, siyosiy konstruksiyasi to'g'riroq. Hattoki siyosiy rejimi ham nima deb o'ylaysiz? Netanyaxu ketdi hamal. Nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. O'sha sionistik rejim u yoki bu ko'rinishda davom etaveradi. Lekin Xaniyani qo'lga oladigan bo'lsa yoki uning atrofidagi boshqa dala komandirlarini qo'lga oladigan bo'lsa, bu G'azo sektori va umuman boshqa mana shu jarayonlarga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Bu jihatlarni ham o'ylashimiz kerak. Shu nuqtai nazardan ham g'ayratga zaiflik bordi. Ya'ni bu mavzuni ko'tarish aslida men uchun juda ham og'ir. Har qanday bergan savolingizda insonlar bilan bog'liq masala bo'lgan savol bo'lsa, demak men zaiflikni sezaveraman. Bu yerda jiddiy zaiflik. Jiddiy va jiddiy yumshoq qilib aytganimizda jiddiy zaiflik. Lekin yuqorida aytib o'tganimdek, kirish so'zimda aytib o'tganimdek, shunday bir oqim borki, bunda ular kuchsiz. Lekin biz u oqimga teskari yurayapmiz-ku, o'zimiz shu sivilizatsiyaning odamlari bo'lib turib degan narsalar ham odamni o'ylantiradi.